Assalomu alaykum. Qo'qondan dedingiz a adresi. O'zlari man tushmayman dedilar. Avtomatika darvozalarimizni ko'rgani kelganlar. Motivisi yo'qdi manga dedilar. Bu yoqda mana stalla teryapmiz. Haqida 8 sekundligini ham ko'rdilar. Buni hammasini ko'rib, shu motivisi ma'qul keldi dedilar. O'zimni omon qo'yavering. Hop, qo'qonlik akamizni kuzatib yubordik. Hop, bu tayyorlayotgan ishimiz To'raqo'rg'onga yonida калитка si bilan калитка miz yuqorisi arkali bo'lgan avtomatikani yuqori qismiga mana bunaqa chiroyli holatda panjara qilib berganmiz. Bu yonidagi калитка si. Kimga shunaqa avtomatika darvoza xizmati kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.